Assalomu alaykum YouTube ahli. Bugun meni birinchi darsligim, ya'ni YouTube'ga qo'ygan ilk, ya'ni birinchi qadamim desam ham bo'laveradi. Xo'sh. Bugungi video darsligim birinchi video darsligim bo'lganligi uchun men buni Instagramga bag'ishlamoqchi bo'ldim va o'sh Instagramda bugungi videoyimda Instagramda obunachi ko'paytirishni o'rganib olamiz. Ya'ni darsimiz obunachi yig'ish. Xo'sh. Buning uchun bizga mana bu programma kerak bo'ladi. Yana bir narsani aytib o'taman. Bu programma Play Marketda bor. Mana. Real followers deb yozsangiz mana buni rasmini ko'rsangiz chiqadi. Xo'sh, endi birinchi men Instagramga kirib olaman. Instagramga kiramiz. Mana podpischilarimni hozir ko'ramiz va o'shani ko'paytiramiz. Xo'sh, mana. Xo'sh, 305 ta podpischik mavjud bizda. Mana ko'rib turganingizdek. 305 ta. Xo'sh, endi mana 305 ta buni eslab qoling. Endi buni ko'paytiramiz. Ya'ni, haliga programma orqali mana bunga kiramiz. Xo'sh, bunga kirgan vaqtingizda sizda bunday narsa chiqmaydi. Xo'sh, mana birinchi sizda birinchi. Nima desam, bunda Instagramdagi o'z yeringizni yozing deydi va tagiga parolingizni yozing deydi. O'shiga yozib kirasiz bo'ldi. Va sizda mana o'zingizni, mana bu Instagram profilim mana shu mana. Hozir mana 305 ta bo'yi ko'rganimizdek a'zo. Xo'sh, sizda ham xuddi shunaqa narsa chiqadi. Endi mana bu yerda aytib qo'yibdi. Xo'sh, mana bu yerda mana followerslar, likes, like, kommentariya. Bu yerda esa xuddi shu narsani mana bu followerslar. Followerslar uchun yig'iladigan tanga, bu kommentariya uchun, bu esa mana like uchun. Xohlaganingiz bilan ishlaymiz. Birinchi mana biz bu har bittasiga mana olmoscha beradi. Mana 24 ta o'zi olmosim bor ekan. Hozir biz followers tashab, ya'ni podpiska tashab tanga yig'amiz. Mana. Mana bu joyda mana yashil pastda yashil anasi bor. Bos yashil tanga beradigan joy bor. Bitta bosamiz, bu avtomatikki biz podpiska bo'lamiz. Bo'ldi, mana ikkinchisiga o'tadi. Ikkita nima? Tangamiz ko'rib turibsiz 26 ta edi, mana 28 tiga o'tdi. Va buni davom etib ketaveramiz. Hozir ko'rsatib o'tay. Followers olish mana. Hozir 100 ta olmosga mana 25 ta bizaga podpischik berar ekan 100 ta. Hozir biz siz bu programmaga masalan 2 ta 360 ta yig'moqchi bo'lsangiz bir kunda yig'a olmaysiz. Shuning uchun biz har kuni 100 ta 100 ta yig'ib 25 ta qilganimiz ma'qul. Bu yomon natija emas. Xo'sh, mana bosamiz. Ketdi mana. Ishlab ketaverasiz. Bu uncha juda super, bu programma juda super. Hozir men to'xtatib turaman. Mana o'sha 100 taga yetgandan keyin boshlaymiz. Xo'sh, mana do'stlar, 100 ta, 102 ta olmosni yig'ibmiz. Endi get followers degan joyga yozamiz. Xo'sh, mana 100 ta. 25 ta podpischik beradi mana. Buni bosamiz. Yes. Mana yes ni bosamiz. Ketdi. Mana bu juda ajoyib. Ya'ni registration bo'ldi, completed. Xo'sh. Endi Instagramga qaytamiz. Instagramga qaytamiz. Xo'sh. Bizga o'zi mana. Mana ko'rib turibsiz, mana.
Qarang, bu shuncha bu programma hozir aytganimdek. Biz 25 taga podpisik yiqqandik, lekin bu 34 ta berdi. Bu juda ajoyib, juda ajoyib. Bu programmani 338 ta bo'ldi boya, e'tibor bersangiz 305 deydi. Mana 338 ta bo'ldi. Bu juda yaxshi programma. Maslahat beraman. O'zingizni akkauntingizni nima qilib kuchaytira olasiz bu programma bilan. Bir kunda 35 40 ta podpischik bu yomon natija emas. Mana xohlaganingizga bir ikkitasiga podpiska tashlab qo'yasiz. Xo'sh, do'stlar, videoyim shu edi. Birinchi videoyim. Agar sizga yoqqan bo'lsa, like, kommentariya, obuna kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videoyim, do'stlar, keyingi videoyim shu shunday bo'ladiki, agar siz hozir mana shu programmaga yozadigan parollaringizni unutgan bo'lsangiz, men keyingi darsda o'sha parolni tiklashni o'rgataman. Ya'ni uni o'rganganingizdan keyin bu programmani ham bemalol o'rganib olaverasiz. Xo'sh. Video shu bilan tugadi. Hammaga xayr.